Salom, o'rtoqlar. Bugun onamlar sanatoriydan qaytyaptilar. Hozir ukam telefon qildi, "O'zim olib ketaman sizni", dedi. Qayerga kelishibdi opamgilar? Shahardacha. Ha, yaxshi. O, hovlida o'tirishli bo'pti-yu ja. Ah, ah, ovqat ham bir go'zal bo'lib qaynayapti. Hormanglar. Vaalaykum assalom. Keldingizmi? Rahmat, yaxshimisizlar? Charchamasdan. Yaxshimisiz? Hormanglar o'zinglar. A, chiroyli kelyotganding-ku. Ha? Hammaga salom. Mana pari qiz bu. Raqs qirolichasi. Konsertlaringiz zo'r bo'ldi, вообще ko'rdim mana. Adang ulashib turdi bizaga ham. Ha. Свет o'chib qolibdi. Biz ham qishloqdan qolishmayapmiz. Deb hozir kulyotgandim. Bir свет, bir gaz. Bayram dasturxoninglarni voy chiroyli qilib qo'yibsizlar. Go'zal qilib. Salqin tushgan shekilli hovliga. Manga нормально. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka, nima deysiz? Hovli yaxshimi, ichkari yaxshimi? Hovli yaxshimi? Hovli yaxshimi? Binodimizda ichkari ham. Hozir salqinda, ha, hamma kirsa isib ketsa kerak. Voy, jo'jalar hali tirik ekan. Ha, chaqqon qiz bo'lib stol yasatyapti. Jiyanim. Спортсменка, альпинистка, комсомолка, отличница. Yana nima edi? Ha? Mana bitta chiroyli bo'lib sho'rva qaynayapti. Ha, opamlar keldilar. Konfetkasi borli коробка. Bu mana. Yaxshi o'tiribsizlar? Kim Oyog'ingiz uyushib qolmadimi, Mimi? Oyog'ingiz uyushib qolmadimi? Yo'q. Keng ekan oldi, yaxshimisiz? Yana Zuhrani Mashinadimi? Voy, chaqiring. Yo'q. Voy, sho'rva pishibdi. Ular ham poylab o'tirib o'dinglar. Unda sidinglarni orqaga surib qo'ygandik. Mana bu angrenni somsasi. Akam заказ berganlar topib. Mana bu anaqaniki. Sherali. Boshqacha yo'q qo'ydimi? Yo'q, bu eng anaqasi, kichkinasi, eng kichkinasi to'g'ri. Buni akam sevgan somsalari ekan. Вообще zo'r ekan. Ha, перевал dan shu tush bilan. Endi Issiq ekan hali. yo'q, tandirdan uzganda yedik. Вообще Necha soat keldinglar? juda ham uzoq payt. Tinchlik, xotirjamlik, yaxshilik bo'lsin. Bizga tinchlikni bergan Alloh tinchlik nasib qilsin. Man Sandan o'rganib, mana ham bo'lib qoldi. Bujaman. Chimyon somsa. Mana buni qara, ana odamlarga yoqadigan somsa. Yupqa bo'ladi. Bu перевал niki. Перевал dan shundoq tushganda Angrenda Ulushingiz. endi tandirdan chiqyapti. Yo'q, ichida ko'pi deyman, og'ir. Yo'q, ko'p emas. Xamiri shunaqa zo'r. Voy devordik-da biza. Bu Samarqand somsasiga o'xshagan, Samarqandniki ham qatlama bo'ladi. Samarqandniki, bilmaysan. Asl somsa ekan. Samarqand somsa ochilibdi dedilar. Shunaqa chiroyli ekan. Mana bu uzilishlari. Zo'r. 13 ming. Mana 15 ming. Sog'lom ko'pmasmi? Somsadan ko'p deyman. Bundan ko'p. Suvli ventilyator kerak uyga срочно. Qani bir kelin poshshamizni qo'llaridan. Ko'rinishi zo'r Ketyaptimi turibdi-da. anaqa? Ha, sekin o'zi mana shunaqa qiyshayadi bu. Anaqa Matilda shekilli. Endi Ha, Diyor Usmonov qiladi. Ha, yo'q, ana Irodaxondan so'rayman, Matilda. Go'sht qovurib qo'yuvdim-da kechqurun. Zo'r chiqibdi. Ertalab kirsam yo'q. Voy, oshxona. Boburimiz yeb qo'yibdi. Voy. Keyin oxirgi turib bomdoddan keyin yana qovurdim ketgunimcha. Xonzoda ketish kerak ertaga, lekin zaryadkasi yo'q, свет yo'q uyida. Hozir zo'r narsa olib chiqaman. A, qishloqda turasan-da, qizim. Mana bularni tokka qo'yish kerak ekan. Qizda nimanidir olib kelyapti ani qiz. Chamadon bo'lsa kerak. Jonim mani. Hay. Voy, mazza-de, shuning zo'r-de. Вообще zo'r. 50 kilo. Men ham boraman-ku, menga berib turasan. Ha, adeni ham ko'taradi bemalol. Batareykasini Ha. Samolyotda buni olib tashladim. buni to'ldirib olgan. Mana buni olasan, ha? Ha, qo'y, Hozir o'zimga ikkita qo'y. Hozir 50%. Akamga ham qizib tuyulyapti. Sanatoriyda. Bittasi aytarki, kelin bor ekanda. Bitta keladi. Ani qo'yma, Bitta keladi. ani qo'yma ketadi. Paralel sangisimda yurish. To'g'risi rahmat. Mashinada qaramaysiz. Bolaligim seni sog'indim. Mashinani zavodga qo'yibsan, o'chirib qo'y. O, ana. Salqinlatadigan keldi. YouTube formatda olsin. Ha, YouTube-ku. Yo'q, hozir to'xtab. Dodlatmoqchimisiz? Voy, bor ekan u haqiqat, salqingina. Свет ketib qolib, odamni kuydirdi isitib. Salqin bo'ldi, mazza. Go'zal sho'rva, go'zal. Hop, anchadan chetdan o'chirib turing, o'chirib turing. Bitsa ertaga tomon bo'ladi. Xomor solsin, kimsa yo'q. Ani Madina pen bilan adingga o'xshab mustayillab ichasanmi, o'rganib qolganmisan san ham? Mana men suv ham shu. Ular ham bir stakan yaxga ozgina kola qilib ichishdida. To'g'irlab qo'yamiz, tez bo'ldi. Ya o'zi kerak bo'lmasa, Aytib qo'y deydi-ku. Mabodoga mana shu yo bu yoqqa, yo u yoqqa kerakda. Bosib qo'ydim videoga. Bering. Qani, Xunukroq bo'lganga bitta oldim-da buni. ishonimiz yo'q. Lekin anaqa, bilmayman, opam olib chiqib beribdilar. Reis. Qo'yavering. San aytdi, to'layotgan ekan podvalinglarda. Qanaqa? Yo, bu ne bunaqa figurali? Ha, Xitoy kelgan. O'rischa emas. Bu yog'och emasdir demak. Yog'och. Bambuk. Nimadan? Reys necha? Necha chiqdi demak? 11:30da reys bo'lsa vaqtida chiqib ketmaysan. Ya, biznes u. Taqib chiqib ketamanmi? 10da chiqasanmi? Ha, Ya, vaqtli ayt, borib, 9 osh ovqat yeb o'tirmaysizlarmi? 9da kelsa 9:30da borsam bo'ladi. Baraka toping, juda mazali bo'pti. Mazza qilib ichdik. Yedik, ichdik, mana yana uyga opam ketamiz. Uyga solib berishadi ham. Ehtiyot bo'ling, keyin yo opamlar ushlang. Yodiy tog' bilan mana bu ham bir xil. Bir xil havosi bir xil, lekin o'zi etmasang ham shu yerga chiqadi. Chunki hamma erinadi. To'ppa-to'p. Dasturxon atrofiga to'planing, o'zingga hamdu sano bo'lsin. Hamma bolalarim tanjoni sog' bo'lsin. O'tganlaridan Alloh rahmat qilsin, adilganlar joylari jannatda bo'lsin. Yaxshi kunlaringlar davomli bo'lsin, Xudoyo. Amin. Musofirlik bolalarim ham eson.